Bahor kelishiga ham sanoqli kunlar qoldi. Bu faslda borliq uyg'onadi. Garchi uning tafti nish urgan kurtaklar va ochilgan gullarda namoyon bo'lsa-da, aslida insonlarni ezgu amallarga chorlab turuvchi ko'klam kayfiyati odamlarning ko'nglidan boshlanadi. Bahorning ilk oyida nishonlanadigan Navruz bayrami ana shu jihatlari bilan ham biz uchun qadrlidir. Poytaxtimizning Yunusobod tumani hududida bu ko'klam shodiyonasini yuqori saviyada tantana qilishga mo'ljallangan Navruz istirohat bog'i majmuasi bunyod etilmoqda. Keng qamrovli, mohiyatan chuqur o'ylangan bu loyiha vatandoshlarimiz va xorijlik sayyohlarga O'zbekistonning tarixi, madaniyati, an'ana va urfu odatlari, qadriyatlarini namoyish etadigan maskan bo'ladi. Qurilishi 2017-2019 yillarga mo'ljallangan mazkur bog' maydoni 29 gektar bo'lib, u 6 hududdan iborat. Majmua o'rtasida bir vaqtning o'zida 6000 tomoshabin tashrif buyuradigan amfiteatr bunyod etiladi. Uning usti 5 daqiqada ochilib yopiladigan konstruksiyaga ega bo'lib, har qanday faslda yirik tadbirlarni o'tkazishga mo'ljallangan. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev ushbu loyiha bilan tanishar ekan, uni mukammal darajada amalga oshirish, qurilish jarayonida shoshma-shosharlikka yo'l qo'ymaslik, bu yerdagi har bir inshoat bir-biriga mantiqan, hamohang tarzda bunyod etilishi yuzasidan o'z tavsiyalarini berdi. Maqsad odamlar dam olishi uchun qulay sharoit yaratish barobarida ularning ma'naviy dunyoqarashini boyitishdir. Sayil bo'ladigan joy, odamlar kelib dam oladigan joy bo'lishi kerakki, Toshkentda bir madaniy markazi bo'lishi kerak. Lekin hammasi faqat mana shu tariximizni tarannum qiladigan, madaniyatimizni ko'zgu qiladigan, namoyon etadigan joy bo'lishi. Shuning uchun 2 yil ichida bir namunaviy etnografik faqatda Navruzni tarannum qiladigan joy bo'lishi kerak. Hayron qolish kerak kelgan mehmonlar. O'zligimizni anglash bo'yicha oldin ularni oboramiz, xudo xolasa shukrlar keladi. Islom madaniyati markaziga ag'dan chiqib etnografik parkimizga. Ana u millatimizni ko'zgu joyi bo'ladi. Kelgusi yil haqiqiy madaniyat o'chog'i, millatimizni o'zligimizni anglash markazi bo'ladi. Haqiqatan ham bu majmua 4 ta shoh ko'chani birlashtirib, yaxlit kompleksini yuzaga keltiradi. Ularni bir-bir bilan bog'lab turuvchi 3 ta zamonaviy ko'prik ham quriladi. Shavkat Mirziyoyev bu inshootni Baxt ko'prigi deb atashni taklif etib, bu yerda shunday timsollar bo'lsinki, u yangi turmush qurayotganlar, nuroniylar, o'sib kelayotgan avlodlarni sevimli maskaniga aylansin. Bu bog'ning har bir hududidan madaniyat nafasi ufurib tursin, dedi davlatimiz rahbari. Atrof daraxtlaru gullarga burkansin. Anhor bo'ylab Toshkent shahrining 11 ta tumani va barcha viloyatlarning madaniyat markazlari qad ko'tarsin. Ularda har bir hududning qadriyatlari aks etib, suv bo'ylab suzayotgan kemalarda viloyatlarning turfa musiqasi jonli ijroda yangrab, hududlarga mos milliy taomlar tortiq qilinishi, xizmat ko'rsatishni yuqori darajaga ko'tarish yuzasidan aniq vazifalar belgilab berildi. Bu xalq sayillari ayniqsa mustaqillik va Navruz shodiyonalarini nishonlashni mazmunan boyitadi. Katta-katta tadbirlarni bu yerda biz doimiy o'tkazishga mo'ljallayotgan bir bog'ga aylanadi. Bu afsonaviy, bir ertaklardagi bog'. Bu yerda barcha viloyatlar nomi bilan ataladigan kichik-kichik ko'chalar, uylar quriladi bu yerda. Hozir Lokomotiv bog'i tomonidan qurilish boshlanib kelyapti. Butun dunyoga o'zbek xalqini, uni hunarmandchilik, madaniy boyligini ham namoyish qilish haqida o'z tavsiyalarini berdilar. Bu majmualar qanaqa quriladi? Sayyohlarimizga juda qiziqarli narsa bu, masalan, deylik, bir dutorni tayyorlash protsessi. Yoinki deylik boshqa bir asboblarini, boringki o'sha beshik, o'zbek beshigini tayyorlash protsessini ko'rish ularga juda qiziq. Shuning uchun biz hunarmandlar bilan birgalikda shu bog'ni atrofiga hamma hunarmandlarni bir yiqqan holda bir jalb qilib ishlarimizni shu yerda namoyish etmoqchimiz. Bu qandaydir bir katta turistik bir obyektga aylanib qoladi. Shu yerning o'zida davlatimiz rahbari mamlakatimiz madaniy hayotiga oid yana bir loyiha bilan tanishdi. O'zbek maqom san'atini rivojlantirish to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Davlat konservatoriyasi hududida markaz tashkil qilinadi. Hamda bu majmuada musiqa ta'limi, professor o'qituvchilarining malakasini oshirish yo'lga qo'yiladi. Prezidentimiz maqom kechalarini o'tkazish uchun quriladigan maskan ijroning sehri orqali odamlarni ohangrabodek o'ziga jalb etishi, atrofdagi mo'tadil iqlimni hosil qiluvchi ob-hayotning shildirashi mumtoz musiqaga uyg'un tarzda bo'lishi yuzasidan maslahatlarini berdi. Endi bunga albatta o'quv binosi kerak. Konservatoriya binosi, konsert zalini u tomonida 400 o'ringa mo'ljallangan o'quv binosi, 400 o'ringa mo'ljallangan yotoqxona hamda yurtboshimizning takliflariga binoan O'zbek san'at maqomi markazi mana mana shu yerga joylashtiriladi. Shuningdek, davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev loyihalar bilan tanishish
jarayonida xalqimizning ma'naviyatini yuksaltirishga xizmat qiluvchi tomoshalar va spektakllarni sahnalashtirish va namoyish etish yuzasidan mutasaddilarga aniq ko'rsatmalar berdi. Shundan so'ng davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev poytaxtimizning Olmazor tumanidan o'tuvchi Qichqiriq va Qoraqamish kanallarini atrofini obodonlashtirishga qaratilgan qator loyihalar taqdimoti bilan tanishdi. Loyihaning bosh rejasiga ko'ra hududda 15 gektar maydon to'liq obodonlashtirilib, odamlarning hordiq chiqarish uchun ko'rkam maskanga aylantiriladi. Loyihada asosan Qichqiriq va Qoraqamish kanallarining 1.7 kilometrlik ikki yon atrof qismi ko'zda tutilgan bo'lib, bu yerda aholi uchun yozgi amfiteatr, 1000 o'ringa mo'ljallangan kinoteatr hamda Cho'lpon va Abdulla Qodiriy nomidagi ikkita zamonaviy kutubxona bunyod etiladi. Hozirda ushbu ilm ma'rifat maskanlarining qurilish montaj ishlari boshlab yuborilgan. Bundan tashqari kanallarning atrofida velosipedda sayr qilish uchun eni 6 metrdan iborat maxsus yo'laklar, 1 gektar joyga bolalar maydoni barpo etilib, uning ichida turli attraksionlar, futbol, basketbol va zamonaviy skeyt maydonchalari barpo etiladi. Shuningdek, hududda ovqatlanish shoxobchalari, Wi-Fi zonalari, alohida cho'milish havzasi qurilishi ko'zda tutilgan. Kanallar ustidan ikki yonni birlashtiruvchi odamlar o'tishiga mo'ljallangan eni 3 metrdan iborat 6 ta ko'prik o'rnatiladi. Bog'ga kelib ketuvchilarga qulaylik tug'dirish maqsadida turli joydan 350 o'ringa mo'ljallangan 4 ta avtoturargoh ham tashkil qilinadi. Eng e'tiborli tomoni ushbu zamonaviy bog'da qariyalar uchun barcha qulayliklarni o'z ichiga olgan nuroniylar majmuasi barpo etiladi. Bu joyda yosh kattalar uchun sport kompleksi, shaxmat shashka o'ynaydigan joy, dam olish, salomatligini tiklash xonalari yo'lga qo'yiladi. Shuningdek, bu maskanda turli qadimiy shaharlarimizning tarixiy obidalari aks ettirilgan maketlar xiyoboni tashkil qilinib, hunarmandlar ijod qilib ishlash uchun alohida bino bunyod etiladi. Davlatimiz rahbari loyihalarni ko'zdan kechirar ekan, mazkur bog'da shahar aholisi dam olib, hordiq chiqarib ketishlari uchun barcha qulayliklar yaratilishi zarurligini ta'kidlab, amaliy ko'rsatmalar berdi. Prezidentimizning tashabbusi bilan mana bu siz ko'rib turgan tashlandiq bo'lgan joylar tez kunlarda go'zal maskanga aylantiriladi. Ushbu bog' joriy yilning iyul oyiga qadar qurib foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Davlatimiz rahbari taqdimotdan o'rin olgan jinoyatchilik va huquqbuzarlikni oldini olish, shuningdek xavfsizlikni ta'minlashga qaratilgan loyihalar va ichki ishlar tizimiga sinov tariqasida joriy qilingan qator imkoniyat va qulayliklarni o'z ichiga olgan videokamera va zamonaviy uskunalar bilan ham tanishdi. Mamlakatimiz prezidenti joylarga chiqib odamlar dardini tinglash, qidiruvdagi shaxslar bilan ishlash hamda xavfsizlikni ta'minlashda yangi tizimni joriy etish bo'yicha aniq topshiriqlar berdi. Shavkat Mirziyoyev shu yerning o'zida nuroniylar, mahalla faollar va turli soha vakillaridan iborat keng jamoatchilik bilan uchrashdi. Samimiy va ochiq fikr almashuv asnosida bo'lib o'tgan muloqotlarda dunyoda va mamlakatimizda bo'layotgan o'zgarishlar, respublikamiz xavfsizligi, eng muhimi joylarda yurtdoshlarimizga yaratilayotgan sharoit va o'zgarishlar, odamlar orasidagi hayotiy masalalar xususida atroflicha so'z yuritildi. Davlatimiz rahbari zamon o'zgarayotganligini ta'kidlab, bugun odamlar yangicha yashash, yangicha fikr yuritib, sadoqat bilan ishlashi, ma'naviy ma'rifiy islohotlarda xotin-qizlarning jamiyat o'rnini oshirishda ayollarimiz faollik ko'rsatishi kerakligini alohida qayd etdi. Prezidentimiz o'z so'zlarida bozor iqtisodiyoti sharoitida tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash orqali yangi ish o'rinlarini yaratib, aholi bandligini ta'minlashda samaradorlikni oshirish, nogiron va ijtimoiy himoyaga ehtiyoji bor yurtdoshlarimizni qo'llab-quvvatlash, ularni uy-joy bilan ta'minlash, oddiy odamlarning mushkulini oson qilish bilan bog'liq ko'plab masalalarga e'tibor qaratib, bu borada uchrashuvda ishtirok etgan faollarning taklif va mulohazalarini ham eshitdi. Azim Toshkent bugun nafaqat zamonaviy an'analar ravnaq topayotgan, balki azaliy qadriyatlar qadr topayotgan poytaxt sifatida ham tarannum etilmoqda. Shayxontohur tumanidagi 6.5 gektar maydonni o'z ichiga olgan Suzuk Ota majmuasida amalga oshirilayotgan katta hajmdagi bunyodkorlik ishlari fikrimizga yaqqol tasdiq bo'la oladi. Mavzu haqida so'z yuritishdan avval mazkur tashabbusga asos bo'lgan voqeaga muxtasar to'xtalsak, aniqrog'i o'tgan yilning 26 mayida davlatimiz rahbari ushbu qadamjoyga tashrif buyurib, bu yerdagi ko'hna obidalarni ziyorat qilib, Suzuk Ota nomi bilan ataladigan masjidni ko'zdan kechirgan edi. Shu joyning o'zida prezidentimiz ziyoratgohga hamohang yirik majmua barpo etish, 14 asrda Sohibqiron Amir Temur tomonidan qurdirilgan maqbarani tarixiy jozibasini saqlagan holda qayta tiklash, uning atrofida milliy uslublarda ayvonlar bunyod qilib, tashrif buyuruvchilar, hunarmandlar uchun sharoitlar yaratish, Suzuk Ota jome masjidini tubdan rekonstruksiya qilish va kengaytirish yuzasidan zarur ko'rsatma va topshiriqlar bergan edi. Mana oradan 9 oydan ziyod fursat o'tdi. Bu vaqt oralig'ida majmuani Toshkent shahridagi eng muazzam ziyoratgohlardan biriga aylantirish yo'lda olib borilayotgan xayrli ishlar samarasi ko'rina boshladi. Majmua maydoni tozalanib, tarixiy obidalarga qayta hayot baxsh etilmoqda. Vazifada belgilanganidek, Suzuk Ota
ota maqbarasi va uning yonidagi obida salobatli ko'rinishga keltirilyapti. Yog'och o'ymakorligi namunalari asosida milliy an'analarga uyg'un ayvonlar bo'y ko'tarayapti. Majmua astonasida qurilayotgan sharqona uslubdagi imorat ziyoratgohning ramziy darvozasi sanaladi. Jome masjidi ham o'zgacha ko'rinish kasb etyapti. Davlatimiz rahbari ushbu majmuaning qurilish maydonida ham bo'lib, amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari bilan yaqindan tanishdi. Ayni paytda masjidning gumbaz qismiga o'zgartirish kiritilib, tarixiy xonaqoh baland ko'tarildi. Unga tutash ayvonning devorlari barpo qilinib, ustunlar o'rnatildi. Davlatimiz rahbari inshootdagi har bir jihatga alohida e'tibor qaratdi va mutaxassislar fikri bilan qiziqdi. Hamda masjidning ichki va tashqi bezaklariga e'tibor qaratish, ibodatga keluvchilar uchun zarur sharoitlar yaratish bo'yicha o'z tavsiyalarini berdi. بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة برحمتك يا أرحم الراحمين دلوه عند قبول الله Ayni paytda masjidning kirish qismida qurilishi mo'ljallangan 2 ta 30 metrlik minoraning poydevori quyib bo'lindi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Suzuk ota maqbarasi va uning atrofida olib borilayotgan qurilish ishlari majmuada yaxlit kompozitsiya hosil qilishi lozimligi, bu joy kishi ruhiy quvvat, ma'naviy oziq olib katta ta'surot bilan qaytadigan maskanga aylanishi lozimligini uqtirdi. Suzuk otaning asli ismi Mustafaqil bo'lib, Hoji Ahmad Yassaviyning nabirasidir. Manbalarda keltirilishicha bobosi uni erkalab Suzugim deb suyishi xalq orasida Suzuk keyinchalik Suzuk ota bo'lib nom olishiga sabab bo'lgan. Diniy bilimlar egasi bo'lgan Suzuk ota mohir hunarmand sifatida ham tanilgan. U mazkur mahallani obod joyga aylantirishga katta hissa qo'shgan, mahalliy aholini ma'rifatga, hunar o'rganishga chorlagan. Shundan kelib chiqib, maqbaraning orqa maydonida tez orada 1 va 2 qavatli xalq ustalari uylari bunyod etilishi boshlanadi. Davlatimiz rahbari to'ldirilgan tarzdagi loyihaga e'tibor qaratib, ularni qurishda majmua bilan ham ohanglikni ta'minlash, milliy xususiyatlarni aks ettirish, kelgusida bu yerga keladigan sayyohlarni qiziqtiradigan jihatlarni nazardan chetda qoldirmaslik, usta hunarmandlarga yashashi, ishlashi, ijod qilishi uchun qulayliklar hozirlash kabi jihatlarga alohida to'xtalib o'tdi. Majmua qurilishi joriy yil sentyabr oyiga qadar nihoyasiga yetkazilishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, davlatimiz rahbari Toshkent shahrida yuqori va tejamkor texnologiyaga asoslangan high-tech city shaharchasini bunyod etish loyihasi bilan ham tanishdi. Janubiy Koreyaning POSCO Devu kompaniyasi bilan hamkorlikda amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan mazkur loyihaning umumiy qiymati 1.4 milliard AQSh dollarini tashkil etadi. Smart shaharcha 50 gektar maydonda barpo etiladi. Uni qurish uchun poytaxtimizning 4 ta tumandan yer maydoni taklif etilgan. High-tech city majmuasi hududida xalqaro biznes markazi, ko'p qavatli aholi turar joylari, ilmiy ishlab chiqarish klasteri, yuqori texnologiyalarni rivojlantirishga ixtisoslashgan institut va politexnika kolleji, savdo madaniy ko'ngilochar inshootlar, mehmonxona va boshqa ijtimoiy obyektlar qurilishi ko'zda tutilmoqda. Jahon tajribasi ko'rsatadiki, odatda bunday markazlar shahar chekkasida joylashgani ma'qul, chunki kelajakda bunday smart shaharchalar joylashgan hudud megapolisga aylanadi. Shu ma'noda Sergeli tumani high-tech cityni qurish uchun qulay manzil hisoblanadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev ushbu loyiha ahamiyati haqida gapirib, uni tezroq amalga oshirish yuzasidan taklif-mulohazalarini bildirdi. Zaminimiz muqaddas. Bu yerdan ne allomalar, mutafakkir va ulamolar yetishib chiqmagan. Ularning jahon tamadduni, ilm fani, din rivojiga qo'shgan beqiyos hissalari hamon dunyo jamoatchiligi tomonidan e'tirof etib kelinadi. Toshkent shahrining Chilonzor tumanidagi siz ko'rib turgan ushbu qurilishi bitmagan inshoot mana bir necha yillardan beri o'z holiga tashlab qo'yilgan edi. Mazkur obyektga davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev tashrif buyurdi. Ma'lum bo'lishicha, mazkur inshootning qurilishi bundan 27 yil oldin boshlangan ekan. Uni o'sha paytda O'rta Osiyo va Qozog'iston diniy idorasi raisi muftiy Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf boshlagan ekan. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev bu yerda yurtimiz, dinimiz, qadriyat va an'analarimiz, o'tgan atoqli ajdodlarimiz xotirasini abadiylashtirish, e'zoz va hurmat sifatida yana bir tashabbusni ilgari surdi. Ushbu masjidni tez fursatda bunyod etib, unga Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nomini berish taklifini bildirdi. Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf 90-chi eng og'ir yillari O'rta Osiyo Qozog'iston diniy idora rahbari bo'lganlari bu tarixi. Ikkinchidan bu inson
o'zini ilmi bilan musulmon ummasini juda katta e'tibori, obro'yi bor edi. O'sha 90-yillari xabarlarim borki, katta tashviqot qilib, o'sha juda katta ilmiy asoslangan kitoblarni o'zbek tiliga tarjima qilib, xalqimizga yetkazgan odamlardan birinchisi, ko'p jamoalatni oldini olgan odamlar. 90-yillarga shu mustabid tizim paytida 20-ta 30-ta odam hajga borgan bo'lsa, O'rta Osiyo va Qozog'istondan birinchi bo'lib 500-ta hajga yuborganlardan biri va eng katta tashviqot va tashkilotchisi bo'lgan. Mana o'zimam ko'p suhbatlarda bo'ldim. Ko'p narsa aytadilarki, kitob o'qimagan odamda ruhi ham, tarbiyasi ham bo'lmaydi. Bu inson oilani muqaddas deb biladi. O'sha paytlari bizda Qur'onda Qur'oni Karim kitoblari yo'q. Bu odamni tashabbuslari bilan Saudiya podshohligiga kirib 1 millionga yaqin kitob olib kelganlar. Ham jasoratli. 1994-yil Makka va Madinada yashadilar. Shundan keyin Liviyaga ko'chib, 2001-yilda ko'chib keldilar O'zbekistonga, lekin ko'chib kelganlarida ham bu inson shu televiziyada, radioda, oynaviy jahonga, xalqimizga baribir mana shu o'sha paytlari hamma ham tushunmagan e'tiqodlarni inontirish, ishontirish va odamlarimizni shu yo'nalish bo'yicha islomni to'g'ri mana shu talqin etish va ko'p suhbatlari ilmiy asoslangan bo'lgan. Hozirgi mana shu biz tashviqlagan Imom al-Buxoriy, Islom sivilizatsiya markazi, Islom akademiyasini agar u inson tirik bo'lib hozirgi ko'rganlarida edi, butun dunyo musulmonlarga jar solardi. Solganda ham juda ilmiy asoslantirib jar solardi. Shuning uchun bu insonda O'zbekiston tarixida, xalqimizda juda katta bu insonga bo'lgan hurmatini inobatga olib, mana shu masjidni shu inson ruhlarini shod qilib, yaqin tariximizni ham joy-joyiga qo'yish nuqtai nazaridan mana shu Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf qilgan ishlarni, mana shunday qilgan sa'y-harakatlarini juda ko'p tarbiyaviy ahamiyati bo'lganini va butun xalqimiz, mo'min musulmonlari boshqa katta ilohiy kuch bilan bu insonga bo'lgan hurmati, ehtiromi va tan olishi desak to'g'ri bo'ladi. Va mana shu masalalarni hozir vaqt soat keldi. O'zlari yerlarga qadam qo'yganlar, ko'p niyat qilganlar ekan, men ko'p eshitdim. Shuni tez, sifatli va juda sahobatli qilib qursak, nur ustiga nur bo'ladi. Kirganimizdan o'ng tomonda bu insonni shu muzeyni qilsak, butun elimiz rozi bo'lar edi. Duolar qilardi bizga Xudo taolo bergan marhamatini ayamasdi. Har bir qilgan ishimizga Xudo baho beradi, lekin biz har vaqt qilgan ishimizga o'zimiz adolatli ekanligiga inonib ishonib qilsak, nur ustiga nur bo'ladi. Har bir kelgan mu'min sizni imomlaringiz shu qandaydir o'qish o'tkazganingizda bu odamning ruhi ularga qandaydir kuch, qudrat, ilm beradi. Xorijdan kelgan olimlarni ham shunday yig'ib gaplashsak, aynan o'rniga tushadi. Keyin bizga millatimizga bo'lgan hurmati ham oshadi. Ming rahmat. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf islom olamidagi ma'lum va mashhur bo'lgan muxtasari voqea, kifoya, mazhablar birlik ramzi, mazhabsizlik islom shariatiga tahdid soluvchi eng xatarli bid'at kabi kitoblarni o'zbek tilida sharhlab, mustaqilligimizning dastlabki yillarida mamlakatimizda ko'pdan ko'p behuda ixtiloflarning oldini olishga katta hissa qo'shdi. Shogirdlarining aytishicha, u kishi kam uxlab, ko'p ishlashni o'ziga qoida qilib olgan. Ko'proq xayrli ishlarni amalga oshirishga ulgurib qolaylik deb boshqalarni ham shunga da'vat etar ekan. Muftiy vazifasida u kishi xalqaro miqyosda ham keng faoliyat yuritib, ko'plab islom mamlakatlari bilan madaniy ma'rifiy aloqalarni yo'lga qo'yish va rivojlantirishga katta hissa qo'shdi. Ilgari Toshkentdagi tarixiy muzeyda saqlanib kelgan Usmon Qur'oni Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf muftiyligi davrida diniy idoraga topshirilgan. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf Toshkent Islom institutida o'qituvchi, rektor mavuni va 5 yil rektor lavozimlarida ishlagan. Bu ulug' alloma turli diniy ma'rifiy mavzularda 100 dan ziyod kitoblar yozgan.
Alloh taboraka va taologa behad hamd va sanolarimiz, shukronalarimiz bo'lsinki, bugun bizning diyorimizga juda ham katta-katta o'zgarishlar, islohotlar, ijroatlarni nasib qilib berib qo'ydi. Va buning tepasiga bir dono rahbarni Alloh taolo musallat qilib shu xalqning tepasiga keltirib qo'ydi. Shu munosabat bilan yangi ishlarimiz, ayniqsa dini sohada ham katta-katta o'zgarishlar bo'lyapti. Mana shulardan bittasi mana shu turgan joyimiz. Bu taxminim 90-yillarda shu marhum, maqbur ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf tomonlaridan bir tavsiya bilan boshlangan edi. Ammo ba'zi bir sabablarga ko'ra shu to'xtalib bir xarob joyga tashlandiq bo'lib qolgan edi. Biz buni ko'p o'ylardik, shu joydan yana shuni tiklab, shu joydan bir masjidni qurib, yoyinki bir o'quv maskani sifatida foydalansak degan fikrlarimiz bor edi va rejalarimiz ham bor edi. Ammo bu rejalarni amalga oshirolmay yurgandik, navbat kelgan yo'q edi. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan, u kishining o'zlarining bir ilhomlari bilan Alloh taboraka va taolo qalblarga solgan. Birdan shu masalani ko'tarib qoldilar. Mana shu joyni obod qilishlikka men tashabbus qildim deganlari butun mu'min musulmonlarni, O'zbekiston xalqini xursand qilib yuboradi. Chunki Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf ustozimiz u kishi bizlarni ham islom ma'hadida o'qitganlar, dars berganlar, biz o'sha shogird bo'lamiz. O'sha vaqtlarda o'zida arab tilida dars beradilar. Shunaqangi yetuk mutaxassisdi. Va o'sha davrlarda ham mana shu diyorlarga har xil aqidasi buzuq kishilarning kelmasligiga katta g'ov bo'lib turganlar. Xalq va elga qilgan xizmatlari, dinga qilgan xizmati beqiyos. Demak, mana bu joyda bu masjidni binosi bo'ladi. Muhtaram prezidentimizning so'zlariga binoan va bu joyda u kishining haqlarida bitta katta muzey tashkil qilinadi. Muzeyda kitoblari, ilmlari, suhbatlari, anjumanlar, boshqa qayerda nima ish qilgan bo'lsalar, shu muzeyni yoritiladi. Bu joylar obod bo'lgandan keyin butun dunyo musulmonlari tahsinlar aytadi. O'zbekistondagi adolat bilan qilinayotgan ishga ular iqror bo'ladi. Bunga muhtaram prezidentimizning qilayotgan ishlari juda ham samarali va natijali va xulosasi juda ham oqibatli bo'ladi. Albatta, bu ezgulik yurtimizda ajdodlarimizga bo'lgan cheksiz hurmat e'tiborning yuksak namunasidir. Mahallada dudu gap Sergeyda yangi uylar qurilyapti. 6000 dan ortiq ishchi mehnat qilayotgan maydonda ish jarayoni qizg'in. Chindan ham bu yerda tez orada 100 dan ortiq yangi ko'p qavatli uylar barpo etiladi va uning atrofida yaratiladigan infratuzilmani hisobga olsak, yangi obod go'shaning qiyofasi ko'z oldimizda namoyon bo'ladi va eng asosiysi intiqib kutgan orzular ushaladi. 5000 dan ortiq oilalar o'zlarining o'z uyi bo'lish baxtiga muyassar bo'ladi. Yaqin-yaqingacha oddiy odamlar uchun davlat tomonidan bunchalik keng miqyosda uy joylar qurilmagan edi. Endilikda bir hovli torlik qilib qolgan aka-ukalarning ba'zan siqilishib qolsa-da murosayu madora deb yashab kelayotgan kelinlar o'z xonasi bo'lishini istagan bolalarning beg'ubor orzulari amalga oshdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan yillar davomida yechimini kutib yotgan hayotiy masalalar hal etildi. Aslida bunday xayrli tashabbus davlatimiz rahbarining saylovoldi uchrashuvlarida va'da qilingan edi. Qisqa vaqt ichida aytilgan fikrlar o'z tasdig'ini topdi. Minglab oilalar vatan ichra mo'jaz oshyonda baxtli damlarni qarshi olishdi.
Dastlabki qurilish maydoni sifatida Sergelining tanlab olinishi bejiz emas. Avvalo megapolisimizni kengaytirish, yangi ijtimoiy iqtisodiy obyektlarni barpo etish uchun qulay bo'lgan Sergeli tumani imkoniyati va salohiyatidan foydalanish har tomonlama maqbul edi. O'tgan qisqa vaqt davomida hududda ko'plab infratuzilma masalalariga ham oqilona yondashuvlar bugungi kun nuqtai nazaridan yechim topdi. Jarayon hammamizga yaxshi ma'lum. Mamlakatimiz rahbari bugun shaxsan yana bir bor Sergeliga kelib, qurilishning navbatdagi bosqichida amalga oshirilishi rejalashtirilgan ishlar bilan bevosita tanishdi. Odamlarni uy bilan ta'minlash har bir davlatning eng katta siyosati bo'lishi kerak degan maqsad prezidentning Sergeli tumaniga tashrifining mazmun mohiyatiga ko'chdi. Xalq manfaatiga xizmat qiluvchi yana bir ezgu g'oya. Birgina mana bu hududda 82 ta 7 qavatli uylar qurilyapti. Davlatimiz rahbari o'tgan yilning 17-noyabr sanasida tumanda foydalanishga topshirilgan ko'p qavatli yangi uy joylarga borib, xonadon sohiblari bilan muloqot qilgan edi.